Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar? Mana bugun 2026-yil 1-mart. Namangan shahar 22 dachada bitta pechkani qurib ketgandi. Ikkinchisiga заказ berdilar, qurgani keldi. Xo'p, pechkani ko'pchilik narxini so'radi. Pechkani 3,5 million so'm olamiz joyidan. 3,5 million so'm ichida nima-nima kiradi? Mana shu holatda keladi. Karnayi keladi, mana. Qora tumkadan bo'lgan, orqa oldida karnayi keladi. Угонный ga keladi, mana. 1,20 likdan 4 ta keladi. И плюс asbest trubasi keladi 4 metr. Inakiga краска si keladi, ana ichida turibdi краска si. Shu turishi o'sha men aytgan narsalar 3,5 million so'm. Mana bu yerga boshlash arafasidamiz. Ko'rsatib o'tay buni ham. Mana bitgan xonadon, yashalayotgan joy. Отделка qilganda murisini yopib ketishibdi. Mana shu yerga облицовка da urib, qoraytirmaydigan qilib bejirim qilib beramiz. Mana u Eronni g'ishi. Ko'pchilik nimaga farq qiladi deydi. Bu sopol, Eronniki sopol bo'ladi. O'zimizdagi chiqadigan 3,5 ming so'mlik g'ish прессовой da chiqadigani bor. Mana shu g'ish ko'rinishini o'zi sal boshqacharog'i bor. U российский, ular necha puldan necha pulgacha chiqadi? 5 mingdan 27 ming so'mgacha bor. Bu 5 ming so'mligi donasi. Xo'p, Nergovoyga qilganmiz. U ham ko'rsatib o'tay. U ponni bitgan. Mana aka, ko'rishinglar mumkin. Bu bitgan обой li joy. Mana qishdan oldin qurib ketganmiz. Mana краска si ko'yadi deganman. Bu oddiy краска mana qo'yib ketgan. Mana isitish xudo xohlasa yaxshi. U egasiga yoqqanidan ikkinchi partiyani заказ qilishdi energiya xonalariga. Qilib bergani kilo. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamga murojaat qilishinglar mumkin. Namanganni ichida 2,5 million so'm qurib beramiz. Mana shu holatda, mana shunday turishini ko'rinishi. Mana shu holatda qilib beramiz. Biz joyini o'chib tayyorlamaymiz. O'chib tayyor qilib bersani borib qurib beramiz. Boshqa viloyatlarga bo'lsa, albatta narxini kelishamiz. Nimagaki vaqt masalasi bor, yo'l kirasi bor. O'shalarni kelishib olib, xudo xohlasa bitkazib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, o'sha videoni o'sha odamga tashlab qo'yasizlar, yo'qsa like tars bo'lsa, kommentariyani yozsani, savollaringlar bo'lsa, kommentariyaga yozsani, biz javob berishga imkon qadar javob berishga harakat qilamiz. Iltimos, videoni oxirigacha eshitinglar. Ko'pchilikka javob bera olmaydi telefonda. O'shaning uchun telefon biz birov xonadonda ishlaymiz, telefonda gaplashishga vaqtimiz yo'q. Imkon qadar javob beramiz. Endi vaqt ham bor, endi bu uy egasiga ham malol kelmasin, faqat bular telefonda gaplashar ekan, ish qilmas ekan demasin. O'shaning uchun kommentariyaga yozinglar. Kommentariyada iloji boricha hammaniga javob berishga harakat qilamiz. Bizni kuzatib boring, bitgan обзор larni qo'yib boramiz. Yo'qsa like bosishni unutmang. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.